Assalomu alaykum qadrli tomoshabin. Futbol Time kanaliga xush kelibsiz. Bugun biz sizlarga eng qiziqarli yangiliklarni taqdim etamiz. Video sizga yoqadi degan umiddamiz. Siz bizning kanalimizda yangi bo'lsangiz, eng so'nggi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Video sizga yoqqan bo'lsa, bitta like tugmasini bosib qo'yasiz degan umiddamiz. Barchasini bajargan bo'lsangiz, biz boshladik. Lionel Messi o'ziga tuporgan raqibga munosib javob berdi. 2026-yilgi jahon chempionatining saralash bosqichi 3-turda o'rin olgan Argentina va Paragvay o'rtasidagi bellashuvda o'zaro tortishuvdan keyin Antonio Sanabria Lionel Messining orqasidan unga tuporgan edi. Messi bu holatga quyidagicha izoh berdi. Men buni ko'rmay qoldim. Kiyim almashtirish xonasida raqib futbolchilardan biri menga tuporganini aytdi. Men hatto uning kimligini ham bilmayman. Men aytishganini eshitdim xolos. Bu vaziyatga e'tibor qaratmayman chunki chuqurlashsak bu futbolchi hamma joyga jar solib o'zini hammaga tanitmoqchi bo'ladi. Hammasi o'z qolcha qolgani ma'qul dedi Lionel Messi. Qizig'i shundaki Antonio Sanabria ham Barcelona tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. U 2009-2013 yillar davomida Kataloniya klubi tizimida o'ynagan. Kecha qurtlardan bir oy davomida bezarar qutirmoqchi bo'lganlarga mana bunaqa Bindex tabletka sirop tikvini kapsulalar. Bir oy davomida ichasizlar, gijjani 120 xildan oshiq turini xaltachasigacha qo'shib tushirib tashlaydi, garantiyasi borki, Sankt-Peterburgda Sydney Площадь Садовой 32. Nalichida bor, dastavkamiz mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Harry Maguire: butun umr MU zaxira o'rindig'ida o'tirmoqchi emasman. Manchester United futbolchisi Harry Maguire jamoada o'ziga berilayotgan o'yin amaliyoti haqida gapirdi. Bir oyda bir marotaba maydonga tushib, butun umr zaxirada o'tirmoqchi emasman. Agar bu davom etadigan bo'lsa, biz o'tirib buni muhokama qilamiz. Ammo hozir bor e'tiborimni Angliya terma jamoasining ikki muhim o'yiniga qaratganman. Keyin esa MU asosiy tarkibidagi o'rnim uchun kurashaman va jamoaga o'z o'rniga qaytishga yordam beraman, dedi Harry Maguire. Sun'iy intellekt ChatGPT versiyasi bo'yicha mukammal futbolchi aniqlandi. Unga ko'ra, bosh bilan kreativ fikrlaydigan futbolchi bu De Bruyne. Bosh bilan o'ynay oladigan futbolchi Robert Lewandowski, tezlik bo'yicha Kylian Mbappe, kuch bo'yicha Romelu Lukaku, stabillik bo'yicha N'Golo Kanté, chap oyoq Lionel Messi va o'ng oyoq Cristiano Ronaldo. Shunday qilib ChatGPT o'zi universal deb bilgan futbolchilarning yig'indisini bitta o'yinchiga jamladi. Siz nima deb o'ylaysiz, bu o'yinchi haqiqatan ham universalmi? Sizning fikringizcha universal futbolchi qanday bo'lishi kerak? Bu haqida izohlarda yozib qoldiring. Eldor Shomurodov o'ynayotgan tarkib qancha turadi? Futbolda bir jamoaning muvaffaqiyatga erishishi asosan tarkibda qanday futbolchilar jamlanganiga bog'liq bo'ladi. O'zi shuning ustasi hisoblangan va mahoratini o'yinlar davomida namoyish etib kelayotgan o'yinchilarning narxi ham qimmat bo'ladi. Yevropaning kuchli chempionatlarida g'olib chiqayotgan aksariyat jamoalar o'z ligasida eng qimmat tarkibga ega. Bunga Manchester City, Bavariya, PSG, Napoli, Real yoki Barselonani misol qilib keltirish mumkin. Qizig'i shundaki, ayrim yulduz futbolchilarning transfer summasi bir necha jamoalarning to'liq tarkibi narxidan qimmat hisoblanadi. Transferlarga ixtisoslashgan Transfermarkt portali Italiya chempionatida o'ynayotgan futbolchilarning transfer summasi yangilangandan keyin A seriya jamoalar tarkibining umumiy qiymatini hisoblab chiqdi. Unga ko'ra, bugungi kunda A seriyaning eng qimmat tarkibini amaldagi chempion Napoli o'zida jamlab turibdi. Transfermarkt portali ekspertlari Napoli safidagi o'yinchilarning umumiy transfer summasi 588 million evroni tashkil etishini ma'lum qilgan. Keyingi o'rinlarda Milanning ikki grandi Inter va Milan egallab turibdi. Inter tarkibi chempiondan sal arzonroq 563 million evroga baholangan. Milan jamoasi o'yinchilarining umumiy transfer qiymati 543 million evroni tashkil qilyapti. Ta'kidlash joizki, so'nggi 3 ta chempionatda mana shu 3 jamoaga kelmagandan Scudetto'ni qo'lga kiritdi. Demak, tarkibda gap ko'p. A seriyaning eng qimmat tarkiblari o'nligi quyidagicha ko'rinish oldi. Yuqoridagi 3 jamoadan tashqari qolgan klublar statistikasiga e'tibor qaratamiz. Juventus 420 million euro, Roma 362 million euro, Atalanta 325 million euro, Lazio 280 million euro, Fiorentina 255 million euro, Torino 186 million euro va Bologna 166 million eurolik tarkibga ega bo'lib chiqdi.
Eldor Shomurodov to'p tepayotgan Kalyari tarkibi eng arzon bo'lgan 2 jamoadan biri. Transfermarkt portali ma'lumotlariga ko'ra, Sardiniyaliklar jami 70 million yevrolik futbolchilarni o'ynatyapti. A seriyaning eng arzon tarkibi Frozinone'da u 63 million euroga baholangan. E'tiborli jihati shundaki, Eldor Shomurodov o'z jamoasining eng qimmat 2 o'yinchisidan biri hisoblanadi. Transfermarkt portali o'zbek legionerining transfer summasi 6 million euro ekanini ko'rsatgan. Kalyari vakillari orasida eng qimmat baho o'yinchi sifatida hujumchi Andre Pitani qayd etilgan. Tajribali charm to'p ustasining bugungi kundagi transfer summasi 7,5 million euroni tashkil qiladi. Sardiniya klubining eng qimmat futbolchilarining uchligini Uruguay terma jamoasi vakili Nathan Nandes yakunlab turibdi. Mahoratli yarim himoyachi ayni paytda 5 million euroga baholangan. Fayzullayev yulduzli kasalliga uchradimi? Abosbek Fayzullayevning avgust oyida Paxtakordan Moskvaning CSKA klubiga ko'chib o'tgani o'zbek futbolchisi uchun yozdagi eng e'tiborli transferlardan biri bo'ldi. Iste'dodli yosh futbolchimiz qisqa fursatda armiyachilar safidagi asosiy figuralardan biriga aylanib ulgurdi. Hozirda CSKA hujum chizig'ini 20 yoshli futbolchisi tasavvur qilish qiyin. Rossiyalik ekspertlar Fayzullayev Premier Liganing eng omadli transferlardan ekanini ta'kidlamoqda. Abosbek qisqa fursatda 3ta individual sovrinni qo'lga kiritdi. Fayzullayev CSKA'ning sentyabr oyidagi eng yaxshi futbolchi sifatida e'tirof etildi. Armiyachilarning Krilya Soveti va Spartak jamoalariga qarshi o'tkazgan bahslarda uchrashuvning eng yaxshi o'yinchisi sovriniga sazovor bo'ldi. Endigina 20 yoshni qarshilagan futbolchi faoliyatida yuz berayotgan ijobiy o'zgarish va yorqin o'yinlar e'tibor va e'tirof uning yulduzlik kasalga uchrashuviga olib kelmaydimi? Abbosbek Fayzullayevning birinchi murabbiyi Dmitriy An jurnalistlar bilan suhbatda bu masalaga ham alohida to'xtalib o'tdi. Abbosbek xursand qilyapti. Jamoasiga kerak, hozir foyda keltiryapti. Uning hozirgi muvaffaqiyatli o'yinlari hissiyotlar bilan bog'liq deb o'ylamayman. U boshqacha xarakterdagi futbolchi. Ilgari biz xalqaro turnirlarda ishtirok etganmiz. Musobaqalarda Chertanova akademiyasi va Tbilisidan jamoalar bo'lardi. Fayzullayev turli musobaqalarda har doim eng yaxshi o'yinchi sifatida tan olingan. Abbosbek bu musobaqalarda muntazam o'zini ko'rsatib kelardi. Shuning uchun ham yulduzlik kasalga mubtalo bo'lmaydi. Bir marta o'z ustida ishlashdim va talabchanlikni kamaytirganda men uni zaxira o'rindig'iga o'tkazib qo'ygan. Bu Toshkent shahri birinchiligida bo'lgandi. Abbosbek 10-11 yoshli bolakay edi. O'shanda yulduzlik kasalga chalinmagan, lekin o'yinda pasayish boshlangan. Zaxiraga o'tkazib qo'yilgandan keyin o'zini o'nglab olgandi. Keyingi faoliyatda o'zini ishga to'liq bag'ishlamagan holat umuman kuzatilmadi, dedi Dmitriy An. Abbosbek Fayzullayev Paxtakor tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. 2021 yili Sherlarning asosiy tarkibiga qabul qilingan edi. Bir necha pozitsiyada o'ynay oladigan hujumkor futbolchimiz O'zbekiston Superligasi umumiy hisobda 33ta uchrashuvda 7 gol va 3 assist muallifi bo'ldi. Mamlakat kubogi doirasida 3ta bahsda 1 juft to'p kiritdi. Osiyo Chempionlar Ligasida 5ta bellashuvda qatnashib, raqib darvozasini bir bor ishg'ol qildi. Abbosbek Fayzullayev legioner sifatida gollar va assistlar hisobini ochishga ulgurdi. Rossiya Premier Ligasida 6ta o'yinda ishtirok etib, 1tadan gol va assist qayd etishga muvaffaq bo'ldi. Legionerimizning so'nggi 1 oylik faoliyati uning transfer narxining 3 barobar ko'tarilishiga sabab bo'ldi. Transferlarga ixtisoslashgan Transfermarkt World portali ekspertlari Fayzullayevning 2000 yevroga baholanganini ko'rsatmoqda. Amerikada ishlash yoki yashash niyatingiz bormi? Holda sizga Green Card registratsiya markazi o'zining sifatli xizmatlarini taklif etadi. Ma'lumot o'rnida ro'yxatga olish uchun qizil pasport bo'lishi shart emas, unutmang. Ro'yxatga olish muddati 1 oyni tashkil etadi. Shunday ekan, qulay imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Qaytgancha, qo'shni davlat Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'istonlik fuqarolar ham bizga murojaat qilishlari mumkin.